ovozlari tuboring stadionga Paxtakor va Turon jamoalari tushib kelishmoqda. Qarshi olamiz. Tadbirlar suratga tushish ikkala jamoaga ham g'alaba suv va havodik zarur. Paxtakor tomonidan qaraydigan bo'lsak, Paxtakor jamoasi ga ham g'alabaning zarurligi ta'qibchilar juda yaqinlashib qoldi. Navbahor, Nasaf, Neftchi aynan Paxtakorning qoqilishini juda xohlab kutib turibdi va ortidan keskin tarzda ta'qibni boshlashgan, ya'ni jadvalda agressiv yurish boshlangan mana shu 3 ta'qibchi tomonidan. To'na shu yoshlar motivga to'la, motivatsiyaga to'la. Ular bugun mamlakatning ayni vaqtdagi peshqadam jamoasiga yetarlicha qarshilik ko'rsatish uchun menimcha ko'zlari yonib tushgan bo'lsa shu bo'ldi. Lekin xavf bor bu yerda. Jarima maydonchiga yorib kirilyapti. Zarba berildi mana bu yerda va darvozabon qo'ldan chiqargan edi. Menimcha biz esa bir boshdan kuzatish imkoniyatiga egamiz. E'tibor bering. Endi bu yerda Erkinovning qanoti faol bo'ladi tabiiyki. Zarba esa chap oyoqda yo'llangan edi o'z usulida. Sherlarning yurishi. Saitov markazdan qo'shildi. Uzoqdan zarba va Saitovdan gol. Dilshod Saitov hisobni ochmoqda 15-daqiqada. Bitta imkoniyat Saitovga va u gol urmoqda. Havodan har qancha urinish bo'ldi. Bo'ldi. O'xshamadi, lekin Zambarakning o'qidek zarbasi bilan himoyachi gol urmoqda. Aynan Humoyun Shoh Sayyodovni dog'da qoldirdi 77 raqam egasi. Biz esa takroran ko'ramiz. Hozir bu esa Paxtakor muxlislari o'zi bu mavsum mana ko'rishimiz mumkin, e'tibor bering. Masofa ancha uzoq. Bu yerda himoyachilar ham, ya'ni yarim himoyachidagilar, himoyadagilar ham qarshilik ko'rsatmadi. Saidovga bemalol zarba yo'lladi. Ulgurishmadi yo'nalishni yopishga. Zarba ham mukammal chiqdi. Darvozabon uchun uzoqroq bo'lgan burchak. Balandlik juda ham yuqori emasdi, o'rtacha balandlik. To'p darvoza to'ridan. Bugun Dragan Cheran yo'q, u sentyabr oyidan beri tiklanishdi. Muxtorov ichkariga uzatma mana bu yerda. Zarba bera olmadi ikkinchi deb. Gol deyishga tayyor turgan edim. Hozir Turon qanday imkoniyatdan foydalana olmayapti. Sadul asli bugun 3ta markaziy himoyachi bilan o'ynayapti. Ikkitasi juda ham gavdali. Mana qarang, e'tibor bering, qanday sovg'a bu. Va sovg'ani mamnuniyat bilan qabul qila olmadi Paxtakor futbolchisi. To'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Zarba noaniq edi. Sobir Xo'jayev bizga namoyish etilyapti. Jarima maydoni ichida juda qulay vaziyatdan aniq zarba yo'llay olgan futbolchi menimcha Sobir Xo'jayevning o'zi edi. E'tibor bering, qanday yorib kirishdi. Bu yerda xavfni bartaraf etaman deya Marlen Chabanov raqibga pas berib qo'ydi. E'tibor bering. Sobir Xo'jayev esa to'g'ri tushunarli. Va endi o'zi mavsumning eng shirali nuqtasi. Va mana bu yerda xato, lekin vau! Qani ikkinchi hujum? Yo'q. Omad yuz o'girdi bu yerda. Darvoza ustuniga tegib qaytdi Jumanqo'ziyevning zarbasi. Pressingda gapirib o'tgan edik. Pressingda baribir Turon xavfli. E'tibor bering, Jumanqo'ziyevga Hamraliyev to'pni tashlab bergan edi. Aslida bu yerda Fayzullobek Jumanqo'ziyevni ham ayblab bo'lmaydi. U qanotga javobgar bo'lgan futbolchi ortda qolib ketdi. Va bo'ldi. Abdurashid Xudoybergenov birinchi bo'limni yakunlab bermoqda. 1-0 Dilshod Saidov tomonidan kiritilgan gol. Ajoyib gol. Hozircha Paxtakorga minimal hisobdagi g'alabani taqdim etmoqda. İkinci bo'lim qanday kechadi? Menimcha Turon ikinci bo'limda yaxshigina jang taklif qiladiganga o'xshayapti. Chunki o'sha goldan so'ng yaymanliklar oldinga chiqqaniga guvoh bo'ldik. Bir necha vaziyatlar bo'ldi. Ikkita juda ham zo'r imkoniyatdan foydalana olmadi jamoa. Va bo'limda tushdi. Bo'ldi, ikkinchi bo'lim boshlandi. Birinchi taymdan so'ng hisob 1-0. Paxtakor oldinda boryapti. G'alaba qozonmoqda. Aynan himoyachi Dilshod Saidovning goli. 3 ochkocha. Hozir To'ronning hujumiga guvoh bo'lamiz. Uzoqdan zarba, darvozabon uzatib turgan ekan. Mana shu to'qnashuv yuzaga keldi. Gol hammasi oydinlashdi. Maydon o'yinchilari 2-Behruzbek Asqarov, 5-Muhammad Qodir Hamraliyev,
Paxtakor iki frontda kurash devam ettiryapti. Yani Chempionlar Ligasi hamda Super Liga. İçkerge kirib bordi Saidov, xavfli pas 2-0. Saidovning oldinga o'tishi bu safar ham gol bilan yakunlanmoqda Paxtakorda. Rishod Saidov bugun omad tumori haftada. Assist amalga oshirdi. 10 qanot himoyachisi bitta gol va assist. Hozircha eng yaxshi o'yinchi deya olamiz uni. Duran endi oldinga ko'chayotgan vaqtda, hujumlar sonini oshirayotgan vaqtda Paxtakor gol urib qo'ymoqda. Duranning shashti biroz pasayib qolishi mumkin bundan keyin. Qarang, e'tibor bering. Saitov ichkariga yorib kirdi. Uni qo'l bilan ham to'xtatmoqchi bo'lishgan edi. Rishod oxirigacha harakat qildi. Pozisyon tomonidan juda zo'r tashkil etildi mana shu hujum. Ketma-ket paslar. Erkinov. Ortga. Endi Turg'unboyev yana shu yerda. Endi e'tibor bering, mana bu yerda qanday vaziyat yuzaga keladi? Paslar Sobir Xo'jayev uchun. 3-0. Endi bu yerda Sardor Sobir Xo'jayevning mahorati baribir ko'p narsani hal qildi. Jarima maydoni ichida juda ham erkin harakat qildi. O'zini yo'qotib qo'ygani yo'q. Katta ehtimol bilan bu nuqta hisob yiriklashib ketdi. Shaskin ham sezgan bo'lsangiz, endi erkinroq nafas ola boshladi. Mana o'ziga o'zi vaziyat yaratish, qulay nuqtaga bittada chiqib bordi. O'zi aslida to'pni olib bergan edi. Hujum boshlanishda ishtirok etdi Sobir Xo'jayev. Bo'sh nuqtaga aniq zarba. Xolmatovdan bu safar assist. Turg'unboyev. Turg'unboyev ajoyib o'ynadi hozir. Sobir Xo'jayev, Xolmatov. Xolmatov oxirigacha kurashmoqda. Bugun juda ham o'zini yaxshi his qilib turibdi. O'zini ko'rsatyapti. Saitov. Banashak qanday vaziyat yaratyapti? E'tibor bering, yorib kirdi. Pas esa aniq emasdi. Komilov. Kamolov. Qoida buzildi unga nisbatan. Banashak qo'pol ishlatdi yoki Saidovmi? Abdug'ani Kamolov. Bu esa Kamoliddin Tojiyev. Yani, sobiq futbolchi bu vaqtda Paxtakor murabbiylar shtabida faoliyat olib boradi. Kamoliddin Tojiyev. Saidxonov ortga himoyachilarga qaytarmoqda. Ashurov. O'ng qanot. Alijonov. Alijonov. Komilov. Shohmalik. O'yinga tezlik qo'sha olmadi, o'yinni o'zgartira olmadi Shohmalik Komilov. Shohmalik. Yana o'shanday balandlik, bu safar Turon futbolchisi zarba berdi. Azimov, lekin top darvoza to'sini yuqorisidan o'tib ketyapti. Rustamxon Azimov. Bu safar ikkinchi qavatga yutib chiqqan edi. Benzema bo'ldi. O'yin yakunlandi. Abdurashid Xudoybergenov final uchtagini chalib berdi va